Zot sallallahu aleyhi ve sellem yana bir hadiste la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ileyhi min validihi ve veladihi ve nasi ecma'in. Otasiyu bolasidan barcha odamlardan ham sevimli bo'lmagunimcha hech biringiz mu'min bo'la olmaydi deya, ya'ni komil bo'lib mu'min bo'la olmaydi deya marhamat qilganlar. U zotni ana shunday sevish uchun nima qilishimiz kerak? Nima qilsak Nabiy sallallohu alayhi va sallamni nafaqat boshqalardan, hatto o'zimizdan ham afzal ko'ra olamiz. Har bir savol kabi bu savolning javobini ham zikr ahlidan so'raymiz. Islom uz portalining zikr ahlidan so'rang hay'ati a'zosi Abdumannon domla Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sevish mavzusida suhbat qilib beradilar. Marhamat. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana li hadza va ma kunna linahtadiya laula an hadanalloh. Vassolatu vassalamu ala nabiyyina Muhammadin allazi akhrajallohu أخرجنَ الله به من الظلمات إلى النور. السلام عليكم محترم عزيز أستاذلار قدرلي مهمانلار. Bugünkü marosimimizga xush kelibsizlar. Bir insonni ajoyib tabiati bo'lar ekan. Har bir narsani mijozini o'rgangan ulug' ustozlarimiz aytadilarki, o'shalardan biri yaqin zamonamizda o'tgan Hakim Axtar rahmatullohi alayhi bo'ladi. Ajoyib bir ruhiy tarbiya ustozi bo'lganlar. Hozirgi kundagi biz aytgan psixolog deydi, psixologlar ularni qirralaridan bir jihatigina xolos. Uzot diniy bir murabbiy, murshid, ulug' bir faqih inson o'tganlar. O'sh kishi inson mijozini ta'rifida aytadilarki, hamma narsani ozuqasi bor deydi. Hamma narsani ozuqasi bor. Hattoki o'sha muz okeanidagi, o'sha muzliklardagi muz yeguvchi qurtlar ham bo'lar ekan. Shunga o'xshash deydi, insonni ko'zini ham ozuqasi bor deydi. O'z ozuqasini berib turilsa deydi, u ko'z doimiy faoliyatini bardavom davom ettiradi. Go'zal tarzda davom ettiradi deydi. Quloqni o'zini ozuqasi bor deydi, burunni o'zini ozuqasi bor deydi, og'izni o'zini ozuqasi bor deydi. Ko'zni ozuqasi chiroyli manzaralar, tog'liklar, suvliklar deydi. Inson qanchalik darajada ularga ko'p boqsa, nazar qilsa, hattoki ba'zi bir ulug'larimiz gapi bor, go'zal insonlarni, ulug' ustozlarni yuziga qarashlikda ham insonni ko'zini bir faoliyatini bardavomligi bo'ladi deydi. Quloqlarni, inson qulog'ini ham ozuqasi bor deydi. Inson qulog'ini ozuqasi insonni ma'naviyatini yuksaltiradigan so'zlarni eshitish deydi. Og'izni ham ozuqasi bor. U og'izni ozuqasi Allohni tilini, Allohni zikri bilan bardavom qilish deyiladi. Hozir alhamdulillah bizni ustozlarimiz mana o'sha og'izni ozuqasini ham beryaptilar. Ko'zni ham oziqasini berib turibdilar. Qolaversa eshitguvchilar hammamiz quloqimizni oziqlantirib, alhamdulillah bir Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zikrlari bilan bir oziqlanib turibmiz. Shu o'rinda yana bir biz ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga muhabbat qilishlik to'g'risida bir so'z yuritmoqchimiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ta'riflari barchamizga tanishtirishimiz, har bir inson u zotga iymon keltirishimiz farz amallardan hisoblanadi. Chunki Rasulullohni tanishlik ta'rifur rasul, tahbibur rasul, u zotni tanishtirish, u zotni har birimiz bir-birlarimizga sevdirishimiz bu har birimizning zimmasidagi vojib amal hisoblanadi. Chunki u zotni tanimasak, u zotni sevmasak, Alloh rozi bo'ladigan darajada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltira olmay qolamiz. Iymonning shartlaridan biri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirish. Allohga iymon keltirish, payg'ambarlarga, xususan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirish. U zotni biz to'liq taniy olmas ekanmiz, u zotni, u zotga chin dildan muhabbat qila olmas ekanmiz, bizning iymonimiz mukammal bo'la olmaydi. Hozir mana Nodirbek birodarimiz la yu'minu ahadukum Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hadislarini aytdilar. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min validihi va valadihi.
İmam Buxoriyni anqasi. Boshqa İmam Muslimni rivoyatlarida van nasi ajma'in. Qarang, mu'min bo'la olmaysiz. Qanaqa mu'min? Mu'mini komil bo'la olmaysiz. Allohning nazdida eng maqbul mu'min bo'la olmaysiz. Toki hech biringiz meni o'zini otasidan u farzandidan u va barchadan ortiq sevmaguningizcha dedilar. Ha, u zotni sevishimiz uchun albatta u zotni tanishimiz kerak. Shuncha yillardan beri mana sahobalarning u zotga bo'lgan muhabbatlarini aytib kelamiz, ulug' ustozlarimizning u zotga bo'lgan muhabbatlarini aytib kelamiz. Lekin bir chekada qolib ketyotgandiki, ha, xo'p, biz endi u zotning muhabbatini qanday hosil qila olamiz? Yoki biz u zotni farzandlarimizga muhabbatini qanday hosil qila olamiz? Shu narsa bizda muammo edi. Albatta har bir narsani o'z mutaxassisi bo'ladi. Bozorga borsangiz, kiyim-kechak kerak bo'lsa, kiyim-kechak do'konini o'sha do'koniga borasiz. Oziq-ovqat kerak bo'lsa, oziq-ovqat do'koniga borilinadi. Albatta Allohni muhabbatini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni muhabbatini topishlik uchun o'shnaqangi Allohni muhabbatini topganlarning huzuriga borinadi. Biz u darajada ekanligini da'vo qila olmaymiz. Bu ulug' maqom, lekin ustozlarning ko'rsatmalariga bo'yicha ba'zi bir jihatlarini aytib o'tamiz. To'yinki bir-birimizga, qalbimizga o'sha Rasulullohning muhabbatlarini solsak. O'zi aslida Mavlud marosimi to'g'risida ko'p savollar berilinadi. Buni hukmi nima deyiladi? Mavlud marosimining hukmi nima deyiladi? Desa, fiqhi tomondan olib qaralganda mayunalu bihi ilal vajibi fa huwa vajibun. Bu usuliy qoida. Vojibga nima bilan vojibga aytiladigan bo'lsa, o'sha narsani tashkil qilish, o'sha narsani harakatida bo'lish u vojib narsa. Vojib narsa. To'g'ri, bid'at deyiladi, mana masalan madrasalar qurildi. Nimaga? Chunki ularsiz madrasasiz o'sha diniy ilmga yetib bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Kitoblar devor qilindi, yozilindi, chunki ularsiz o'sha ilmga yetib bo'linmasdi. Hozirgi kunda mavluddan murod asosiysi u marosim emas, shuni ham tushunib olish kerak. Allohning kalomidan boshqan biror bir narsani tilovatini o'zi ibodat emas, buni ham yaxshi tushunishimiz kerak. Arabiyasini o'zini o'qib qo'yishlik hech biri ibodat emas, u hech biri. Faqat bu o'qishliklardan maqsad o'sha yozilgan narsalardagi narsani tushunishlik va bir-birimizga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tanishtirish, ta'rifur rasul, ikkinchisi har birimiz bir-birimizning qalbimizga imkon qadar u zotning muhabbatini yetkazishlikka, Alloh solishligiga sababchi bo'lishga harakat qilish. Mana shu mavluddan ko'zlangan maqsad shu, fiqhi tomoni shu. Mayunalu bihi ilal vajib fa huwa vajibun. Qaysi bir amal bilan vojibga aytiladigan bo'lsa, o'sha amalning sabablarini ushlashlik ham zimmamizga vojib. Bu fiqhi tomoni edi. Xo'p. Insonni yaxshi ko'rishlik, unga muhabbat qilishlik insonning tabiatiga joylashtirilgan. Har bir insonning qalbiga bir kuch, quvvatni joylashtirilgan. Hamma insonni. U o'sha kuch, quvvat ko'z orqali, quloq orqali yoki burun orqali kiradigan ma'lumot bilan harakatga keladi. Harakatga keladi o'sha narsa. Ko'zingiz bir chiroyli manzarani ko'rsa, qalbi o'sha tomonga intilib boshlaydi. Quloqingiz oddiy misol, bu dunyoviy insonlarning misolini keltirib qo'ya qolaylik. Odam musiqani eshitsa, qo'li harakatga kelishni boshlaydi. Yoki o'sha badani harakatga kelishni boshlaydi. O'sha musiqa konsertlarini, o'sha anaqalarini tomosha qilsangiz, ko'rib tursangiz, masalan, gohida ko'rasiz-ku baribir. Qirsangiz, o'sha konsert qo'yishni boshlashi bilan hamma o'tirgan odamlarning yo oyog'i qimillashni boshlaydi, yo o'sha badani qimillashni boshlaydi endi. O'sha hissiyotiga qarab turib, kim hissiyoti qanchalik bo'lsa, harakati ham o'shinga qarab harakatlanadi. Nima uchun? Chunki bu insonni qalbida, insonni tabiatiga Alloh taolo bir harakatlanuvchi narsani qo'yib qo'ygan, u ko'z orqali, quloq orqali, burun orqali eshitiladigan, kiradigan ma'lumot orqali u harakatga kelib ketadi. Xuddi shuningdek, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'ladigan muhabbat ham agar biz u zotga muhabbatiga sabab bo'ladigan narsalarni quloq orqali eshitiradigan bo'lsak, albatta bizning ham qalbimizda u zotga bo'lgan muhabbat harakatga keladi. O'z-o'zidan o'sha muhabbat bo'ladi. Muhabbat qilishi ikki qismga bo'linadi. Bir oz
cho'zilib ketsa ham bir tushuncha bo'lsin. Muhabbat ikki qismga bo'linadi. Muhabbat tabiiy bo'ladi, muhabbat aqliy bo'ladi. Muhabbat tabiiy degani bu darajasi o'ta yuqori bo'ladi. Muhabbat tabiiy bu oshiqlik bo'ladi. Sahobai kiram radhiyallohu anhumlar, hammasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga oshiq edilar. Ularning qalbida tabiiy muhabbat bor edi. Albatta bu tabiiy muhabbat aqliy muhabbatdan avval bo'lmaydi. Balki birinchi o'rinda aqliy muhabbat bo'lib borib turib, u muhabbat tabiiyga aylanib ketadi. Oshiqlik darajasiga aylanib ketadi. Hozir biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'ra olmaymiz, chunki u zot vafot topganlar. U zotni ko'rgan sahobalarni ko'ra olmaymiz, ular ham vafot topganlar. Lekin biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muhabbatiga qanday erishamiz desa, u zotni muhabbatiga sababchi bo'ladigan narsalarni zikri bilan erisha olamiz. Qanday? Muhabbatga sabab bo'ladigan narsa aqliy deyapmiz. Aqliy muhabbat qanday desa, qarang, insonni tabiati to'tta narsa bilan muhabbat qozonar ekan. Birinchisi insonda bir insonni olib qaralsa, uni nasabi to'g'risida shu muhabbat paydo bo'ladi. Nasabi oliy desa, ha, nasabi oliy degan bu odam yaxshi ekan. Bu odamni u avvaldan bo'lgan nasabi yaxshi ekan, kelajagi ham yaxshi bo'ladi deb turib, masalan, qizga sovchi qo'yiladi. Ikkinchisi jamol deyiladi. Ya'ni u insondagi o'sha xilqat borasidagi komillik u insonning muhabbatiga sabab bo'ladi. Uchinchisi jamol deyiladi. O'sha hasab deyiladi. Buni anaqa olib qaralganda hasab nima? U kamolot hisoblanadi. Kamolot. To'rtinchisi o'zi boylik hisoblanadi. Haligi dunyoviy tarafdan olganda, lekin boylikni o'zi ham muhabbat emas, balki boyni qiladigan saxovati o'sha muhabbatga sabab. Olimni nima uchun yaxshi ko'rinadi? Olimda Allohni ilm degan sifati borligi uchun olimga muhabbat qilinadi. Boyga nimaga muhabbat qilinadi? Boyni boyligi uchun emas, balki aytilganki, boyni boyligi uchun tavozolik qilsa birortasi dinini 3dan 2 ketibdi deganlar. Shu ishdan yana bir necha davom etsa, unda din qolmabdi degan bo'ladi. Demak, boyga nimaga muhabbat qilinadi? Boyda Allohni saxovat, karam sifati bo'lsagina boyga muhabbat qilinadi. U muhabbat o'shunda boyga bo'lmaydi, balki Alloh unda berib qo'ygan karam degan sifatga muhabbat bo'ladi. Allohga muhabbat bo'ladi u narsa. Xo'p, demakki o'sha muhabbatni sababchisi to'tta bo'ladigan bo'lsa, Rasulullohda o'shunaqa sabablar qanday darajada edi? Qanday daraja deydi. Endi nasabini olib qaraydigan bo'lsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nasabi Ibrohim alayhissalomning nasablaridan. O'zlari shunday deganlar, Ibrohim alayhissalomga borib taqalishlarini aytganlar. Qarang, Ibrohim alayhissalomning nasabini dunyoda tanomagan dinda o'zi yo'q. Yahudi bormi, Nasoro bormi, boshqa din bormi, Ibrohim alayhissalomning ulug' zotligi, nasabini tanomagan din yo'q o'zi. Shunday nasabli zotni farzandi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ajoyib bir ma'lumot oldin bir ko'rmagan ekamiz, yaqinda bir ko'rib qoldik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijrat qilib chiqib ketayotgan paytlarida orqalaridan iskuvarni ham chiqarishgan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni boshlariga katta miqdorda pul tikib, o'sha olib kelishlik to'g'risida iskuvarlarni ham chiqarishgan ekan. O'sha iskuvarlarni oddiy odam bo'lmas ekan, o'sha iskuvarlar ham iziga qarab turib bilar ekan, qarang. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zi bir joylarda oyoq kiyimlarini yechib yurgan ekanlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning izlarini ko'rib, hali o'zlarini ko'rmaganlar. Shunday qarab turib, bu iz maqomi Ibrohimdagi Ibrohim alayhissalomning izi bilan bir xil ekan degan ekan. Tushunyapsizmi iskvorlikni darajasini? Bu iz maqomi Ibrohimdagi Ibrohim alayhissalomning izlari bilan bir xil ekan deydilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'sha Ibrohim alayhissalomning zurriyotidan bo'lganligi uchun, u zotga xilqatlari ham o'xshaganliklari uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning izlari ham kim Rasulullohning izlarini ko'rmoqchi bo'lsa maqomi Ibrohimga borib payg'ambarimiz izlarini ko'raversin. Ibrohim alayhissalomning izini ko'rgan odam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning izlarini ko'rgan bo'ladi. Sharafiga muyassar bo'ladi inshaalloh. Qarang, isqvorlarning darajasini qarang. Zayd ibn Xorisa radhiyallohu anhu. Oppoq, juda ham go'zal bo'lgan. Qalblarini gapirmay qo'yavering, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'g'il tutinganlar. Shu shariatda hozir o'g'il tutinish bekor bo'lganu, lekin avvalda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u zotni o'zlariga o'g'il tutinganlar. Qalbi pok, rangilari ham nihoyatda oppoq, go'zal bo'lgan. Endi u kishini ayollari Ummu Ayman qalbini cheki yo'q.
Chunki Alloh taolo u zotni Rasululloh tez zotga doyalik qilishlikka ravo ko'rgan, tanlagan zot Suvayba onamiz. Qalbi pok, qalbini pokligini cheki yo'q. Lekin ranglari biroz qoraga to'g'inroq edi. Shuning uchun u zotdan tug'ilgan o'g'illari Usoma ibn Zayd ham biroz qoraroq edilar. Bir kuni ikkovlari yotibdilar, yonma-yon ustilariga yo'lni olganlar. Qiyofashunoslardan biri shunday keldi-yu, bir oyoq oppoq, haligi Zayd ibn Harsan, bir oyoq qop-qora o'g'illari Usoma. Shunday qarab bu ota bo'la dedilar. Biz sizman bizga o'xshagan odam to'g'ri kelib turib, u izdan uni umuman boshqa odam deb o'ylaydi. Chunki bir oyoq umuman qop-qora, bir oyoq oppoq bo'lganlar. Lekin qiyofashunoslikda ilmi shunaqa ekanki, shunday kelib turib, bu ota-onani, ota-bolani anaqalari, oyoqlari dedilar. Qani shunchalik darajada. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham hali izni ko'rgan odam, bu o'sha maqom Ibrohimdagi anaqa dedilar. Qarangiz. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam endi hadis emas, ba'zilar bir hadis deyshadi, shiyalar. Haligi ulug'larning gaplaridan jubilatil kulubu ila hubbi man ahsana ilayha va bughdi man asaa ilayha degan gap bor. Hadis dinladi shiyalar, lekin u sanadi borasida unaqa hadis emas. Insonni qalbini kim unga yaxshilik qilsa, o'shini sevib olishlikka tabiatlantirilgan. Shunday jibillantirilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muhsinliklarini cheki yo'q. Chunki Alloh taolo u zotga iymon keltirib, o'sha zot tufayligina bizni nima qiladilar? Jannatga kirgizadilar. Agar u zotga iymon keltirish bo'lmasa, biz jannatni hidini ham hidlay olmasdik. Qarang, u zot bizni bizga shunaqa muhsin, shunaqa ehson qilguvchilarki, oddiy bir odam bir boy ozroq ehson qilsa, insonni tabiati shuki unga moyil bo'lib qoladi. Ancha-muncha xatolari ham ko'rinmay qoladi. Ba'zi bir u odam to'g'risida ba'zi bir gaplar gapirsa, qo'y endi u odamlarga ehson qilib turadi deydi. Nimaga? Qarang, insonning qalblari shunaqa ehson qiluvchilarga muhabbatli bo'lganligi uchun. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ehson muhsinliklarini umuman cheki yo'q. Qiyoslaban bo'lmaydi, bir narsaga taqqoslashda umuman iloji yo'q. Muhabbat qilishlikka eng loyiq zot bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'ladilar. Qarang, endi u zotni jamolliklari, go'zalliklarini qarang. Bizi ustozimiz bo'lardi, hozir ham borlar, Abdulxoliq madrosi deb hafizahulloh, u kishi Shamoil Muhammadiyadan dars berardi. Shamoil Muhammadiyadan dars beryotib, u kishini so'z boyliklari ham o'ta darajada boy inson kishilar aytadilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sifatlarini aytib turib, qomatlarini, ko'zlari, hamma yog'inib aytib turib aytadilarki, hozirgi kunda butun dunyoda go'zal erkak degan bir reyting qo'yib olgan. Qarang, shunaqa go'zal ayol deganga o'xshash, go'zal erkak degan bir reytingni ham qo'yib olgan. U anaqasiga ro'yxat tuzib olgan. Qomati buncha santimetrdan baland bo'lsin deydi. Boshini katta kichikligi bunday bo'lsin deydi. Qoshi bunday bo'lsin, peshonasi bunday bo'lsin, ko'zi bunday bo'lsin, sochi bunday bo'lsin. Ko'zining rangini ham tanlagan hatto qarang. Ko'zining rangi ham mana bunday bo'lsin. Oqi bunday, qorasi bunday bo'lsin. Qarang, qo'llari hamma yog'ini tanlagan. Qarang, tanlab turib, ma'lum bir o'zlaricha bir anaqalarini tuzishgan. Abdulxoliq madrosiy rahmatullohi hafizahulloh aytadilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xilqatlari shundayki, ularning ro'yxati yetmay qoladi. Ularni ro'yxati yetmay qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xilqatini, go'zalliklarini sifatlashga ularni ro'yxati yetmaydi. Chunki ular aqli yetgan, o'zlaricha ko'ziga ko'ringan odamlarning darajasidagini chizgan xolos. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam insoniyatni aqliga sig'maydigan darajadagi go'zallikka ega edilar. Shuning uchun ular unaqa manaqa qila olmaydilar deydi. Qarang, u sifatlashdi. Chunki ular aytadilarki, bundan boshqa bundan go'zal odam bo'lishi mumkin emas deb o'ylaydi. Aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xuddi shunaqa bo'lganlar, yagona bo'lganlar. Sahoba ikromlar bundan oldin ham bunday zotni ko'rmaganmiz, bundan keyin ham birov ko'ra olmaydi. Shu aniq endi. Endi bir oz u zotni shu xilqat to'g'risida mana ulug' ustozlarimiz mana u zotni tarbiya, ruhiy o'sha ustozliklari, murabbiyliklarini, xulqlarini aytib o'tdilar. Biz xilqatidan bir oz gapirishib o'tsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nihoyatda go'zal zot edilar. Alloh taolo u zotni boshqa
insonlardan tugul boshqa payg'ambarlardan ham a'lo darajada go'zal qilib yaratgandilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qomatlari baland bo'yli edilar. Lekin baland bo'yli bo'lib odamlar ayblaydigan novcha emas edi. Basketbolchilarga o'xshagan baland emas. Sahobalar bilan birga tursalar, lekin sahobalardan bir oz qomatda ajralib turardilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni sochlari tim qora edi. O afrikalik kishilarningkiga o'xshab o'ta jingalak ham emas edi. Yevropa xalqiningkiga o'xshab tilliq ham emas edi. Biroz shunaqa to'lqinli edi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Qop qora edi. Sochlarida oq yo'q edi. Hozirgi kunda ba'zi bir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mo'yi muboraklari degan mana so'z yuritiladi. Bu haq narsa. Albatta sanadi bilan bo'lsa, bu rost. Kim o'shini ko'rsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'zlarini o'sha mo'yi muboraklarini ko'rgan hisoblanadi. Endi xudo nasib qilgan bir ziyorat qilinish nasib qilinadigan bo'lsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni peshonalari keng bo'lganlar. Peshonalari ochiq, keng bo'lganlar. Yoshlari 63ga yetganlar uchun bir uchtacha chiziq ham paydo bo'lgan. Chiziq ham paydo bo'lgan. O'sha chiziqlardan nur taralib turardi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni. O'rtalarida bir tomirlari bo'rtib chiqqan edi. Achchiqlari chiqqanda, g'azablari chiqqanda haligi tomir qizarib ketardi. Sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni g'azablarini aytadilarki, Rasulullohni g'azablari chiqadigan bo'lsa, onarni donasini yuziga bunday siqib qo'ygandek bo'lardi dedi. Shunchalik yuzlari qizarib ketardi dedi. Achchiqlari qattiq o'ta qattiqliklaridan dedi. Endi shijoatigayu qo'yaverasiz. Sirat kitoblarida aytadiki, "Iza hamiyal vatis ihtamayna bi rasulillah." Qachon jang o'ta darajada qattiqlashib ketib bo'lsa, hammamiz Rasulullohni panohiga o'tib olardik dedi. Himoyasiga o'tib olardik dedi. Qarang o'zot. Demak, peshonalari shunday bo'lgan, keng bo'lganlar, qoshlari qop-qora bo'lganlar. Qora bo'lib, o'rtalari alohida ajrab turganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Burunlari qirra burun bo'lib, o'rtalari biroz ko'tarilgan bo'lganlar. O'sha ko'tarilgan joydan nur chiqib turardi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam burunlaridan. Ko'zlari yirik bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ko'zlari yirik bo'lgan. Oqi oppoq bo'lgan, qorasi o'ta darajada qora bo'lgan. Bunaqa ko'zlarda havra yoki bo'lmasam da'aj deyiladi. Havar yoki da'aj deyiladi unaqa ko'zlarni. Kipriklarini osti surma qo'yilgan dedi. Holbuki u zot surma qo'ymagandilar. Shu holatda ham nihoyatda surma qo'ygandek chiroyli turardilar. Mo'ylablarini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ta darajada lablaridan uzoqroq qilib qirqib olardilar. Imkon qadar o'sha lablaridan yuqoriroqda turardi qirqilganligi. Tishlari yangi qor yoqqan bo'ladi-ku. Yangi qor yoqqanda hali qor chang bilan changlanmasdan turib oppoq bo'ladi. Xuddi shunaqa darajada tishlari shunaqangi oppoq edi. Oralari bir oz ochiq bo'lib turib gapirganlarida og'izlaridan bir nur chiqib turgandek bo'lardi. Rasululloh Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni xilqatini shunaqa darajada go'zal qilibdiki, tupurganlarida tupiklaridan hid kelardi, mushkambarning hidi kelardi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Tupiklar. Shuning uchun sahobalar bizga masalan tupigini bir odam tupigini surtishlikda hali kimlardir tabiatiga kareh ko'radi, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tupiklari mushkambardan. Tupurganlarida hid taralardi, qarang. O'zlarini badanlariga Alloh taolo shunaqangi bir go'zal bir hidni bergandiki, qaysi ko'chadan yurgan bo'lsa, sahobalar shunday chiqib turib, Rasululloh shu ko'chadan yuribdilar a, derdilar. Shunchalik bir xushbo'ylikni. Xususan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni xushbo'yliklari terlaganlarida o'sha yanada muattar hid taralardi. Kechaning oxirida muattar hid taralardi. Aslida inson terlaganda undan noxush hid taraladi. Lekin Alloh taolo u zotni xilqatini shunaqa bir go'zal qildiki, qancha terlagan sari xushbo'yliklari shuncha taralardi. Ummu Sulaym Anas radhiyallohu anhu ni onalari. U kishinikiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tez-tez borib turardilar. Anas radhiyallohu anhu u kishini xodimlari edi, kichikkina xodimlari. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam borganlarida bir teridan o'sha hozir biz nima deymiz endi? Ko'rpacha deymizmi? Shunga o'xshash narsani to'shab berar ekanlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haliginda uxlaganlarida, terlaganlarida xushbo'y hid taralib ketar ekan. Taralganlarida Ummu Sulaymon onamiz haligi terlaridan shisha ishi dishga qoruvraga yig'ib-yig'ib olar ekanlar. Yig'ib-yig'ib olib turib, qarang, haligini o'zlarini xushbo'yliklariga, u xushbo'yliklarini suk der ekan, o'sha xushbo'yliklarga qo'shib qo'yar ekanlar. Hatto Anas radhiyallohu anhu vafot topayotganlarida
o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning terlaridan qo'shilingan hanutdan meni o'sha janozamni g'usl qilganlaridan keyin meni badanimga surtsanglar degan ekan. Qarang, shunchalik xushbo'y Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xushbo'yliklari shunchalik darajada bo'lgan ekanlar. Shu yerda bir ukini bir kitob o'qib o'tirib ajoyib bir narsani ko'rib qoldim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyoga shunaqangi muhsini azam muhabbat qolishga to'liq sabablar hammasi o'zlarida mukammal bo'lsa, ya'ni xilqatlari go'zal, xush badanlardan xushbo'y, xulqini mana aytib o'tganimizdek kechirimli, nihoyatda mehribon, o'ta darajada shafqatli bo'lsalar, yana qo'llarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qo'llarida narsa turmagan, saxovati shunday bo'lganki, kelgan narsani shunday tarqatganlar. Hattoyinki hadislarda keladi, bir uyum narsa kelsa, tillo, oltin, kumush bo'laklaridan uxlay olmasdan chiqqanlar. Kechasi men uxlamayman deb turib, tarqatib turib keyin uxlaganlar. Shu darajada bo'lganlar. Saxovatni qo'lida turmasliklar. Ajoyib bir narsani o'qib oldimki, shunchalik zot bo'lsa, nimaga Abu Lahab Rasulullohni yomon ko'rgan? Shunchalik zot bo'lsa, nimaga Abu Jahl Rasulullohni shunaqa yomon ko'rgan? U zotga nafrat bilan qaragan. Nimaga o'shanaqangi Qurayshni bir necha zodagonlari bu zotga qattiq munosabatda bo'lgan, qalban o'ta nafratda bo'lgan desa, unga bir hakim axtar sohib rahmatullohi alayhi u kishi o'tib ketdilar, aytadilarki, Alloh taoloni bir maxluqlari bo'lar ekan. O'zi ular ham Abu Lahablar ham o'sha islom fitratida tug'ilgan, pokiza tabiatda tug'ilgan, lekin keyin ularni o'sha shirk atrofidagi yonbaridagi butga sig'inishlar, bo'lak-bo'laklar ularni qablarini shunaqa o'zgartirib yuborgan. Shunaqa maxluqot bo'lar ekan. Uni najosat qurti der ekan. Qurt o'sha najosatga tushib qolsa, najosatning ichida yurib, o'shundan oziqlanib turib, tabiati haligingi o'rganib olar ekan. O'rganib turib, mabodo uni oldiga bitta xushbo'ylikni qo'ysa, haligi xushbo'ylikka chidamasdan nafratlanar ekan. Haligindan qochishga harakat qilar ekan. Haligini ko'rganda asabi buzilar ekan. Buzib turib, nafratlanib qarang, gohida o'lib ham qolar ekan haligi xushbo'ylikka yaqinlashganligi uchun. Alloh taolo ba'zi bir insonlarning tabiatini shuna qilib berar ekan. Alloh taolo Abu Lahab, Abu Jahl shunga o'xshash insonlarning tabiatini o'shnaqangi o'zi avvalida fitratda tug'ilgan ular ham. Lekin keyinchalik haligi gunohlar, haligi ba'zi bir sabablar tufayli ularni tabiati o'shnaqa najosat qurtini tabiatiga o'xshab qolgan ekan. Hayron bo'lardim. Ustozimiz rahmatullohi alayh mana bizni o'zbek millatiga, balki o'zbek millati emas, mana rusiy zabon millatdagilarga, qirg'iz, qozoq shu millatdagilarga ham qanchalik darajada bir kitob yozib, dinni yetkizib, ularga haqni tushuntirib, oxiratlarida najot topishliklariga sabab bo'ladigan shuncha ishlar bo'lsa-yu, ba'zi bir insonlar u zotni mavizasini eshitsa, u zotni kitoblarini o'qisa, u zot nimaga talvasiga tushib qolar ekan ular? Kitoblarini ziddiga targ'ib qilar ekan. Nimaga ular hazratimizni mavizalarini eshitsa, haligi bir asablari buzilib turib, haqida g'ibat so'zlarini gapirib olar ekan deb o'ylanib yurardim. O'sha narsani ko'rganimdan keyin Alloh saqlasin, ularni ham Alloh taolo tabiatini o'sha najosat qurtining tabiatiga o'xshatib qo'ymadimikin deb o'ylanib qoldim. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shunaqangi bir muomala bo'lgandan keyin u zotni merosxo'rlariga ham albatta bunaqangi muomalalar bo'lishi tabiiy. Alloh barchamizni o'zini muhabbatiga, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muhabbatiga sazovor qilsin. Allohumma arzuqna hubbaka va hubba man yuhibbuk va hubba amali yuqarribuna ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi.